Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar azizlar? Bu bemorimiz. Shunaqa gрамотный, tasavvur qila olmaysiz. Shunaqa qiziquvchan. Hozir zo'r narsa haqida aytib qoldi. O'shaning uchun bitta videoga tushib bering deb so'radim. Ismini tushib qolgan. Madina bu. Mana hozir aytdingiz-ku, asparkam haqida. Asparkam ichib ko'rdingiz, nima bo'ldi? Nima uchun o'zi ichib ko'rdingiz asparkamni? Asparkamni mana shu sizni ko'rayotgan hamma kuzatuvchilarga aytmoqchiman. Hamma qarindoshlar kimlardir bilib-bilmas, analiz topshirmasdan aytgan tavsiya dorilarni umuman ichmanglar. Men o'zim dorishunosman. Lekin yaqinda bittasi aytdiki, mana machigoniy dori ichsang yoki davleniya dori ichsang, asparkam ichgin deyishdi. Davleniya dori ichsang, asparkam ichsang. Davleniya dori ichsang yoki machigoniy dori ichsang, обязательно asparkam ichib ol, zarari yo'q deyishdi. Bitta pachkasini sotib oldim, ichida ko'p bo'lar ekan. Asparkam ichdim. Asparkam ichganimdan keyin shunaqa yuragim urdirib, mash tezga kelib qolar ekan. Yuragimchi yirqimilayotganga o'xshaydi. Kuzatdim, balki mazam bo'lmayotgandir, magnitniy buryadir deb o'yladim-da. Keyin 2 kundan keyin yana ichdim. Men sotib olganman-ku. Endi havo yaxshi, endi unaqa bo'lmasa kerak deb yana ichdim. Ishonasizmi? Odamchi точно yuragini to'xtatib qo'yishi mumkin ekan. Shuning uchun maslahatim, hech qachon doktorni nazoratisiz yoki tekshiruvlarsiz dori ichmanglar. Hech ham bezarar asparkam hamma ichadi deyishganni men shaxsan o'zim kuzatib ko'rdim. Umuman tekshirmasdan o'sha asparkamni ham ichish maslahat bermayman. Endi musorga tashlab yuboraman. Mana hozir doktorimizdan shu qiziqtirayotgan savolni berdim, to'g'ri javob oldim. Endi musorga tashlaymiz. Asparkam mana arzon deydi yoki bo'lmasam boshqa dorilar yoki bo'lmasam giyohlar haqida bekor aytmayman. Bu bemorimiz mana o'zidan kelib qopti-da. Bu bemorimizda o'zi nima bo'lyapti? Yuraklarini notekis urib ketishi bor. Yurak mana har doim bir xilda mana bunaqa ishlash kerak. Bularda-chi o'zi qalatda keyin qalatda yana mana shunaqa urib ketish bor. Soni juda ko'p. O'zlariga tushuntirdim. Жизнь угрожающий, ya'ni hayotga xavf soluvchi aritmiyalar bor. Hayot mana yuragi tez urib ketadimi yoki bir xillar sezadi, bir xillar sezmaydi. Bular endi havodan bo'lgan, metro bo'lyapman, yomon bo'lyapman degan shu paytgacha sizga aytilmagan, bunaqa yurak urib ketish haqida. Men umuman echokardiogramma birinchi marta qildirishim. Men o'zim gormonalniy deb o'ylardim. Erta klimaks bo'lganimga gormonalniy narushение yo zobdan deb o'ylardim, yo havodan deb o'ylardim. Lekin echokardiogramma birinchi marta sizda qildirdim. Deb shuni bildim, aritmiya ham borligini bilmasdim. O'shanda bildingiz? Bilmas edim. Har bitta dori ichishingizdan oldin, har bitta tuzalmoqchimisiz, qaysi kasalligingizni tuzatmoqchimisiz, albatta birinchi navbatda to'liq tekshiruvdan o'ting. Bu opamizda ham boshida uni qilmasamchi, buni qilmasamchi bo'ldi. Nima uchun tekshirtirmayman deb o'ylagandingiz? Boshida nima dedingiz? Doktorlarga boshida men to'g'risini aytsam, kelganimda so'radim. Birinchi o'zim uchun nimaga yuragim urib ketyapti deb gemoglobin bilan gormon topshirib ketmoqchi edim. Chunki o'zim sal bilaman-da, anaqalarni pokazaniyasini. Medsestralardan so'rasam, sizni maqtashdi. Mana bularni maqtashdi. Men birinchi bergan savolim firma bilan ishlaysizlarmi dedim. Chunki o'zim bolitsalarda ishlaganman ko'p yil. Firmani bilaman-da, juda ham yaxshi. Firma bilan ishlaysizlarmi doktoringlar yo'q kelmayman desam, firmani umuman tan olmanglar. Doktorimiz firmaning dorisini yozmanglar. Arzimagan dorilar bilan hamma sog'ayib ketyapti deyishganlik uchun chiqdim sizga. Holter taqing dedingiz, mayli oxiriga yetkazaman deb shu mashhur kardiolog qizimizga 100% ishondim men rostdan. Men shu yozgan lichenlarni oxirigacha olib boraman, Xudo xolasa. Lekin tekshirtirib turinglar o'rtoqlar. Menga o'xshab yuravermanglar. To'g'ri. Men shu yuragingiz urib ketganda o'zingiz bilasiz, men tez qizibchi yirqimilayotganga o'xshaydi. Mash tez qizib yirqimilayotganga. Birdan nafas siqmay qoladi. Birdaniga nafas o'tirib olasiz. Ketib qoladi, o'tirib olasiz. Menga o'xshagan xotinlar ahamiyat bermaydigan qilish mumkin ekan. Lekin ayol kishilar, men ko'p o'qiganman-da. O'ylamanglar, ayol kishilar, men shuni o'qib qo'rqib ketdim. Erkak kishi bilan ayol kishini obshirniy infarkti umuman tubdan farq qilar ekan. Mani erkaklar xo'jayinim infarkt bo'lganlarida bir hafta 10 kun oshqozonim deganlar, oxirgi xurujlarda yuraklarini changallab qolganlar. Lekin ayol kishida hech qachon kutmanglar. Unaqa kinolardagi bo'lmaydi. O'rtoqlar, mamnun qilmaysizlar. Yuraginglar unaqa ham bo'lmaydi, xuruj ham bermaydi, oshqozoninglar ham og'rimaydi. To'g'ri. Menga o'xshab bo'shashib, shunga qo'rqib ketdim, to'g'risini aytsam. Bo'shashib ketishdi. Bo'shashib ketaveraman-da.
Ko'rdingizmi? keling shu chiqmasam bo'lmaydi dedim. To'ppa O'rtoqlar to'p. o'zinglarni tekshirtiringlar. Mana Rahmat, doktor katta qizimizga kelinglar. Rahmat. Men juda ham doktorlarga ishonmasdim, lekin sizga juda ham ixlosim baland bo'ldi. Oxirigacha olib boraman Xudo yozganingizni. xohlasa, Xudo xohlasa ko'ramiz. Rahmat. Mana shunday azizlar, oddiygina asparkammi, panangimmi, doktorlarning назначенияsiz hech qanaqa ko'rsatmasi shunchaki ichmang. Yurakni moment to'xtatib qo'yishi mumkin agar aritmiyangiz bo'lsa. Hayotga xavf soluvchi, o'zingiz bilmaydigan yurakning notekis urib ketishi bo'layotgan bo'lsa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizga ham rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar.